Sizlar bilasizlar, men mashatni juda ham sevardim. Fiesta de Vita'ni. Bu hozir yangi dizaynda chiqdi. Fiesta de Vita'mizni. Shunaqa ifori zo'r, ayniqsa bahor kunlari sepseli, ana mayin shirin iforda, ya'ni odam me'dasiga tegmaydigan. Uchardi-da Fiesta de Vita'mizni sotuvda to'xtab qolgandan keyin bilasizlar, kompaniyamizni iforini o'zgartirmasam dizayn tez o'zgartirib turadi. Dizaynni o'zgartirib chiqardi. Oldin bo'yi uzun bo'lardi, hozir pakanasi emas, grammi o'xshovchi, lekin ifori o'xshovchi. Vau, dizayni ham takoy bo'libdi-ku qizlar. Qaranglar. Biz hidini sevaman-da. Sirasi chiqishmi? Vau, zo'r-a. Mazza qilib sepadigan atirlardan bittasi-da, qizlar. Tavsiya qilaman. Любой kaprizli odamga ham ketadigan atirlarimizdan bittasi. Mana Fiesta de Vita atiri bo'ladi. Bahor kunlariga ham eng shirin hidli atirlarimizdan bittasi. Olib sepib ko'ringlar. Gap hidiga, iforiga prosta gap yo'q. Buni faqat olish kerak, sepib ko'rish kerak.